Assalomu alaykum aka-ukalar, opa-singillar, vatandoshlar. Bugun 13-sentyabr 2019-yil. Muborak juma kuni. Kanalimga xush kelibsizlar. O'z qalam The Core of Writing. Bu kanalda Xudo xolasa sizlarga ingliz tilida aniq ravshan so'zlashni, yozishni o'rgataman. Kanal haqida videoni ko'rgan bo'lsangiz, bugun nima to'g'risida gapirmoqchiligimni bilasiz. Public Speaking 101. Ya'ni nutq so'zlashni asoslari. Tapping soil before striking ideas. Ya'ni biror bir fikr aytishdan oldin yerni qatlamini ozgina bosib ko'rish degan bir ma'no bor. Ya'ni buni bilishimiz uchun biza auditoriyani bilishimiz kerak. Ya'ni who is your audience? Auditoriyani bilish uchun oddiy savollarga javob berishimiz kerak. Aniq savollar aniq javob beradi. Ya'ni consider the age, social status, interest. Ya'ni yoshini, sotsial statusini va qiziqishlariga e'tibor berishimiz kerak. Respect culture and religious values. Monolitniy jamiyatda katta bo'lgan inson uchun bu narsa ozgina bir e'tiborli bo'lmasligi mumkin, lekin har bir millatda, har bir din vakillarida o'ziga yarasha bir qadriyatlar bor. Shuni e'tiborga обязательно, ya'ni bu e'tiborga olishimiz kerak. Aks holda bir negativ asoratlarga duchor bo'lishimiz mumkin. Understand differences, ya'ni har bir odam o'ziga yarasha unikalniy, har bir millat o'ziga yarasha unikalniy, lekin bizani bir unikalligimiz, ya'ni bizani bir farqli bo'lganligimiz boshqa bir odamga ozgina g'ashga tegishi mumkin, ozgina bir tushunmovchilik olib kelishi mumkin. Shu nutq davomida shu narsalarga duchor bo'lishimiz mumkin. Ya'ni misol uchun oddiy siz nutq so'zlayotganingizda chap qo'lingiz bilan suv ichsangiz, musulmon ahli uchun bu ozgina noto'g'ri ko'rinishi mumkin. Shunga o'xshash bir farqlilar. Stick to political correctness. Ya'ni nima degani bu? G'arb lingvistlari quyidagi terminni keltirishgan, ya'ni politiически корректный degan ma'noni anglatadi. Ya'ni bu degani siyosiy to'g'rilik. Shu narsalarni juda ham e'tiborga olishimiz kerak. Topic of your speech. Ya'ni nutq so'zlamoqchi bo'lgan topikimizni, ya'ni nutqimizni topiki. Buni tanlash uchun quyidagi savollarga javob berishimiz kerak. Choose something current, trending, important, life hacking. Ya'ni dolzarb masalalarni olishimiz kerak, trendlarni olishimiz kerak, muhim bo'lgan yoki life hacking, hayotimizni bir yengillashtirgan bir topiklarni olsak, tinglovchilarga bu zerikarli bo'lmaydi. Jurnalistikada maqola yozayotganida ikkita bir asosiy savolga javob berishadi. Who cares and so what? Ya'ni kimga bu nima, bu kerakmi, realni qilayotgan ishingiz? Nimaga olib kelishi mumkin? Nima bo'libdi shu qilgan, yozgan nutqingiz? Shunaqa bir savolga javob berishimiz kerak. Yani why is it so important? To есть yozib qilayotgan nutqimiz nimaga muhim? What difference does it make? To есть nutqimiz qanaqa bir o'zgarish olib kelishi mumkin tinglovchilarda? Ya'ni buni bilishimiz uchun goal of your speech, ya'ni nutqimizning maqsadi nimadan iborat? Nimadan iboratligini quyidagi slaydda biz hozir ko'ramiz. To inform, to entertain, to sell, to change one's attitude, to warn, to drive someone for actions. Ya'ni nutq so'zlashimizni maqsadi nima? Informirovat qilishmi yoki bir qiziqtirishmi, kayfiyatini ko'tarishmi yoki biror bir narsani sotishmi, ideyanimi, misol uchun biror bir mahsulotni yoki biror bir odamni отношенияsi, attitude, ya'ni bir dunyoqarashni o'zgartirishmi, yoki biror bir narsadan ogohlantirishmi, yoki biror bir odamni biror bir narsaga chorlashmi, qanaqadir harakatga. Make your speech profound and deliver it profoundly. Ya'ni nutqingizni juda ham chuqur qiling va ta'sirli qilib yetkazing. Mana bu narsalarni biz Xudo xolasa keyingi darsimizda Xudo xolasa o'rganib chiqamiz. Ya'ni at the following session I will show you how to write a speech from scratch. Vaqtingiz uchun rahmat, e'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darsimizgacha xayr.